Assalomu alaykum, Ayol tarozi kuzatuvchilari, ishlar bilan charchamayapsizlarmi? Bugun Samarqand viloyatiga yetib kelganmiz. Xo'p, Senfeng kompaniyamizni 3015C modeli, ya'ni 2 в одном deyiladi. Ham листорез, ham труборез. List kesish bilan ham foydalana olasiz, truba ham bemalol kesaverasiz. Xo'p, trubamiz uzunligi 6 metrgacha bemalol kesa oladi. Diametri 170, ya'ni 17 santimetr maksimum. Швеллер, truba, profil, hamma narsani ichiga oladi bemalol kesish. Xo'p, kilovat 3 kilovatdan boshlanadi C modellarimizni. Листорез ini maydoni xohishingizga qarab, xohlang 3 metr, xohlang 6 metrlik qilib, eni 1,5 metr. Xo'p, stabilizator, chiller va albatta kompressori Senfeng kompaniyani o'ziniki. Xudo xohlasa, kimga yana shunaqa 2 в одном li ham листорез, ham труборез li lazer kerak bo'lsa, bemalol ILT lazerga murojaat qilishinglar mumkin.